Ajlar yerga quyosh nuri tushmay turib ish boshlaydilar. Faoliyatlari esa tuproqni saralashdan boshlanadi. Tandir tuprog'i uchun Rishton tumanidan qizil tuproq olib kelinadi. Sababi qizil tuproqdan yasalgan tandir uzoq yillar sifatini yo'qotmaydi. Tandirchi tuproqni suv bilan aralashtiradi. Sayfuddin ota Toshmatovni Buvayda tumanida ko'pchilik taniydi. Ustaning xonadoniga borganimizda qizg'in mehnat bilan band edi. Tandir uchun loy qorayotganiga guvoh bo'ldik. Mana hozir jarayonda ko'rdingizmi, bu nevaram tandirni ichida tug'ilgandek-da, biz ham xuddi shunaqa. Yoshligimizdan birovni xonadoniga borib loy tepib tandirchi bo'lganmiz, otamizdan shu ko'ri yurib ko'zimiz pishib qoladi-da, biz mana shu tandirchilar bolalari tezda hunarni egallaydi. Chunki hali jismoniy ishga bularni yoshlikdan solmasak ham bunday o'sha jarayonlarni ko'rib yurib ko'zi pishib qoladi. Tandir yasash ancha murakkab jarayon. Loy qorishdan tortib, uni pishitish, tindirish, tandir shakliga keltirib, toki mahsulot tayyor bo'lguncha ishlov berish va quritish uchun hunarmanddan sabr va diqqatni talab etadi. Ota bolaligidan shu hunarni mukammal egallaganini, il tayyorlagan qo'l mehnatini esga oladi. 8-9 sinfda o'qiyotgan paytimda men ikkita eshak aravaga tandir chiqarib berardim. Katinam rahmatli, onundoq qilasan, bundoq qilasan deb otamni onasi ikkalamiz hali tandirni bitirib qo'ydik, lekin bundoqqa mukammal chiroyli chiqmadi. Ne otam, juda boplasiz o'g'lim dedi. Shuna sekin-sekin boplayapman ekan deb kirishib ketganmiz nimaga. Tandirchilikning daromadi yaxshi, ammo mashaqqati og'ir deydi hunarmand. Shirin uyqudan voz kechish, 42 darajali issiqda ham loy qotib qolmaslik uchun mushlash, ob-havoni injiqliklarga dosh berish. Bir kunda 5-10 ta tandirsangiz, o-ho, buncha bo'lar ekan dedi. U tandirni boshlanishidan to xaridorni uyga kirib borib, uni cho'ntagida pulini olganingizcha ancha vaqt o'tadi. Tandirchilik o'ta mashaqqatli ish. Bayda bir 20 ta tandirni qotarib qo'ysangiz, kechasi yomg'ir yo'q bo'lsa, uyquni bedor qilib chiqib, shuni olib qochasiz. Mana mashaqqatli ishlari ko'p. Loy ma'lum vaqt oftobda qotirilgandan so'ng poxol uchun qo'shiladi. Ustaning aytishicha, bu tandir sifatini yaxshilaydi. Quruq loyni o'zi bu 4 qadam ham yurmaydi. Chunki o'sha xaridorni uyga eson-omon yetib, sinmay yetib borish uchun mana shu mahsulotlar qo'shiladi. Ya uni qurganimizdan keyin uni ichida sutka bir o't yonadi, bizni mahsulotlarimiz kuyib ketadi, hech narsa qolmaydi bizda. Faqat o'sha xaridorni uyga yetkazib borish uchun bu tepish, jun qo'shish, hamma nimalar o'sha texnika ostida yurish kerakda. Tandirlarda ham turlari bor. Somsa, non va nonvoy tandirlar quriladi ustalar tomonidan. Har bir tandirni qurishning mashaqqati bor. Masalan, somsa va non tandir bir kun davomida quriladi. Nonvoy tandir esa ko'proq vaqtni talab qiladi. Katta tandir bir kun yakinda bitmaydi-da, 3 kun, 4 kunda yuzini ko'rib bitadi. Mana bu tandirlarni tagi 3 kun buni yozganmiz. Mana uni hozir yozib qo'ydik ko'zingiz oldida. Buni ertaga ustiga qo'yiladi. Uni tandirlar ustiga qo'yiladi. O'rtasi mana bu tepish. Endi mashaqqatli, lekin bu katta tandirda o'zimizkilar olib borib qurib beradi. Hatto nafas olib turganingiz ham esingizdan chiqib qoladigan darajada bor e'tiborni shunga qaratmasangiz, tandirni otqizib yuborasiz. O't kuchaytirmaslik kerak. O't yoqay turganda ichiga lapatkin bunday solib, kurak bilan bunday o't to'sib turiladi. Hali guv etib tegan yerda ot beradi. Endi buni tandirni ichiga o't yoqib olib, qo'l kuyaydigan bo'lganda loy bossa, tandir otmaydi hech qachon. Sayfuddin otaning tandirlarini mamlakatimizning barcha hududlarida ko'rishingiz mumkin. Rossiya, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston singari mamlakatlarga tandir eksporti ham amalga oshirilyapti. Usta bilan suhbatimiz davomida antiqa ma'lumotni aytib qoldi. So'zlariga qaraganda, tandir odam tanlaydi. O'sha nimada o'sha tandir yetib borgan taqdirda ham yaxshi chiqmasligi mumkin. Ya otveradi, ya kessak ko'chadigan bo'lib qoladi. Yo'qda odamlar keladi, tandirdan kessak ko'chayapti. Ha, xo'p. Biz bir kunda 6 ta tandir qilsak, 6 ta xo'jalikka sotdik. Sizda chiniday chiqib qolgan tandir bu kishining uyida yomon chiqib qolishi mumkin. Ana endi biz jon saqlaymizki, ha xo'p, nimaga palonchinikidan kelsa ko'chmayapti? Ishlovi bir xil bo'lsa, tuproq bir xil bo'lsa, demak, siz aybni o'zingizdan oqtaring deymiz mijozga.
tandirchilik ortidan ota farzandlarini o'qitdi. Har biriga alohida uy qurdi. Nabiralarini to'ylari ham shu hunar ortidan. Aytishicha, tandirni tashish uchun ikkita kichikroq, xorijga olib borish uchun kattaroq mashina sotib olishdi. Ana qora mashina ishkadagi o'g'limniki. Kichkina o'g'ilda edi bu mashina akasiga berdi. Uni Suliyevni mashinasi bor. U o'g'ilda ham tejentirasi bor, o'rtanchi o'g'limda ham. Chunki bari mehnatni nimasida hozir, chunki sayiz davrida ham hali kim oyyor bo'lsa qiynalgan, hozir ham oyyor qiynalyapti. Mehnatkash odam qiynalgan yo'q. Sayfiddin ota qurgan tandirlar nonvoylarni ustaxonasiga quriladi. Olov yoqib qizitiladi. Ana keyin voyda nonlari yopiladi. Bu jarayonlar esa boshqa voqelik. Farg'ona vodiysida joylashgan Shohimardon qishlog'ida dorivor o'simliklar juda ko'p. Tog' hududlarda yashovchi aholi bu o'simliklarni o'rganib va turli kasalliklarni davolash va inson salomatligini mustahkamlash yo'lida qo'llaydilar. Bu tog'larda o'sayotgan ko'p asrlik mo'jiza momiyo tabiatning tabiiy antibiotiki hisoblanadi. Bu kabi momiyoni topishga yana mahalliy jurnalist Ahror Ziyo bel bog'lagan. Maxsus oyoq kiyim va kiyimbosh kiyib biz yuqoriga ko'tarilamiz va bu yerda mumiyo bor. Yordan akaning aytishlaricha, mumiyo tog' tomon ko'tarilamiz va mumiyo tog', mana bu yuqoridagi tog' va mana shu tog'larga bugun ko'tarilayotganmiz. Aytishlaricha, taxminan 6 kilometr yuqoriga piyoda yurishimiz kerak. Yordam qishlog'ida yashovchi Yordam aka Sharofiddinov 9 yoshidan otasi bilan birgalikda tog'ning yuqorilariga, yo'litor g'orlariga kirib mumiyo terishni boshlagan. Hozircha to'xtadi. Mana shundan kelyapti. Mana bir xil ushadi. Haqiqiy tog' odami. Shu sababli ijodiy jamoamiz bilan akaga hamrohlik qildik. Maqsad esa mumiyo olish jarayonlarini o'z ko'zimiz bilan ko'rish. Chiriroq tog' bo'lish kerak-da, mana yangi tog'. Kit kelgan joy mashhur deb iminni ayta olmaysiz. Rosti yuqoriga ko'tarilish chog'imiz, ijodiy jamoamiz boshlanishida o'zimizni xorg'in sezdik. Ammo hamrohimizning so'zlariga amal qilib o'zimizda kuch topdik. Toshni ushadingizmi, qandaydir sizga energiya berib yuboradi. Osilib qolgan joyingizda ham tosh o'z yordam qiladi sizga. Nimaga ko'p toqqa chiqqaningiz uchun? Bugun rejamiz baland tog'larda 6 soatdan ko'proq yurish va mumiyo izlab topish. Yordam akaning so'zlariga qaraganda, mumiyolar asosan qadimiy tog' bag'ri tashkillanadi. Shu sababli asrlarga guvoh bo'lgan tog'lar tomon odimlaymiz. Hamrohimizning aytishicha, mumiyo yoqimli hid tarqatadi. Buni hidini men sizga o'xshatib bera olmaymanda. Buni qani nimaga o'xshashini? O'xshaydigan hid yo'q. Mumiyo bu yagona. Hozir qaysi tarafdan o'sha mumiyoni hidi sizga urilyapti? Misol uchun, hozir men rosa tevaga chiqqanimda mana u tomon mumiyoni hidi keldi. Keyin qo'limni aylantirdim. Shu joy qayerda so'qatadi? Shamol tegan joyda so'qadi. Shuning uchun bilyapman, mana u tomonda aniq mumiyo bor. Yuqorida o'sha qismat shabada urdi va hid bilindi, demak yuqoriga ko'tariladi. Yuqoriga ko'tarilish kerak edi. Raz biz mumiyo kerakmi, oqtarishimiz kerakmi, uni tarixi bilan shug'ullanish kerak, demak topamiz uni. Oyoq kiyimi maxsus oyoq kiyimi emas. Shu uchun Yordan aka hozir o'sha mumiyo izlash uchun yuqoriga ko'tarildilar. Men esa mana shu pastda qoldim. Aytishlaricha, mana bu o'simlik chakka deyiladi va tog' manzilida siz chanqasangiz uni iste'mol qilib o'zingizni chanqog'ingizdan bosishingiz mumkin ekan. Iste'mol qilganingizda mazali, suvli va chanqog'ingizni rostdan ham qondiradi. Chanqog'ni qondirib yana yuqoriga ko'tarildik. Hamrohimizning qo'lida maxsus tog' quroli bor. Uning yordamida yuqoriga odimlash mumkin. Men esa maxsus kiyimda bo'lmaganim sabab ozgina toliqdim. Hamrohimiz esa bu muammoning yechimi tog'ning o'zida bor ekanini aytdi. Nafas yo'llarim o'zi hakillashni boshladi. Ha, bo'lmasam sizga shunday nima qilib beramanki, ya'ni yo'l o'zi, tabiat o'zi sizni qaytadan nafasingiz yo'llaringizda charchog'ingizni qoldiradigan mana shalfey konuski deyiladi. Oldidan surkalib o'tsangiz ham nafas yo'llari ochilib qaytadan ana nima deydi, ikkinchi akkumulyatoringiz ochilib ketadi. Mana shuni hidab yuring mana. Hiday qattiq hidang buni. Bekorga bu yo'lga boshlamayapman. Siz charchamayin deb shunaqa yo'llardan olib yuribman. Mana shu o'simliklar sizga davo bersin. Taxminan 4 kilometrdan ko'proq masofani bosib o'tdik. Kim uchundir bu oddiy qadam bo'lishi mumkin, ammo tog' yuqoriga chiqish vaqti masofalarning 1 metri ham mashaqqatli ko'rinishi tabiiy.
toqqa chiqqan odam kasal bo'lmaydi. Quvvatni oshiradi. Ruhiyatdan quvvat oshib ketadi. Kasallik esidan chiqib ketadi. Biroz dam olamiz. Yordam akaning tog' sumkasida yengil oziq-ovqat mahsulotlari bor. Bu yerda yig'ilib, shu mahsulotni iste'mol qildik. Darvoqa, tog'da suv qaynatish usulini ham o'zlashtirdik. Tog' toshlari bir yerga yig'ilib, o'choq qilinadi. Shox shabbalarini yig'ib, olov yoqiladi. Maxsus suv qaynatish idishi shu yerga qo'yiladi. Yana tog' kezamiz. Yuqoriga ko'tarilamiz. 5 soatdan ko'proq tog'da kezib, nihoyat biz ishlov berilmagan mumiyo topdik. Bu esa yuqoridagi kichik xordan topildi. Ahrorbek, mana ko'rdingizmi? Mana shunaqaki mumiyoni boshlanishi, mumiyoga aylanish holati. Mumiyoga aylanish holatda buni hali hayvon yeydi, hali chumchuq, mayta yumron qoziq hammasi bilan bu gaplashadi hali. Gaplashgandan keyin mana unaqa mana shu toshga o'xshab o'ydim chuqur bo'lib mumiyoga aylanib boradi. Bir xil joylardan olishingiz mumkin, bir meshok, bir kilo yoki bir 50-60 kilo ham topishingiz mumkin, xudoni berishi bu. Shunaqa qilib mana shu mumiyoni. Siz omadingiz ekanda bu ham? Yo'q, omad, bu har kimga uchramaydi. Mumiyo topildi. Biz tog'dan pastga tushamiz. Mumiyoning ishlov berish jarayonlariga guvoh bo'lish maqsadida biz yordam akaning uyi tomon yo'l oldik. Tog'dan sizib tushadigan suvga tog'dan topilgan mumiyo solinadi. 24 soatdan ko'proq olovda qaynatiladi. So'ngra suzilib 3 kundan ko'proq quyosh nuri tushmaydigan xonaga qo'yiladi. Ana keyin mana bu holga keladi. Bu haqiqiy tog' qiyomi, tog' ko'z yoshi. Shohimardonda aslida bunday topilmalar, dorivor o'simliklar juda ko'p. Tog' odamlari har birini izlab topadilar va inson salomatligi uchun qo'llaydilar. Mumiyo tog' qismlarida topilishiga amin bo'ldik. Ma'lumotlarga ega bo'lib, navbatdagi manzil sari yo'l oldik. Ayollar va hatto erkaklar tabiiy shoydan qilingan ust boshlarni sevib kiyishadi. Shoyi pilla qurtlardan tayyorlanishini bilamiz va pilla yetishtirish insoniyatning eng qadim faoliyatlaridan biridir. O'zbekistonda ham bu mashaqqatli soha bilan ko'plar shug'ullanishadi. Farg'ona viloyatining Toshloq tumanidagi Abdullayevlar erta tongdan faoliyatlarini boshladilar. Xonadon erkaklari tut shoxlarini kesish uchun allaqachon dalaga yo'l olganlar. Ayollar esa uy yumushlarini amalga oshirib, ana keyin dalaga boradilar. Hamidaxon opaning oilasi haqida so'zlamoqchimiz. Aya bolalik chog'laridanoq ota-onasidan qurt boqish sirlarini o'zlashtirgan. Shu sababli xonadonining kattaroq qismiga qurtxona qurganlar. Mavsumiy faoliyatlari mana shundan iborat. Ayaning 4 nafar farzandi bor. Ularni uylab joylagan. Hammasi pillachilik ortidan. Kelinlari yumushlarni amalga oshirgunga qadar aya nabiralarini uxlatadi. Chaqloq uyquga ketdi. Ana endi ayollar dala tomon shoshadilar. Bir kelinining qo'lida choy, yana birinikida dasturxonga o'ralgan non. Dalada qorin ochsa, iste'mol qilish uchun. Dalaga boramiz, yordamchilarimiz bor, ular ham kelishadi, qo'shnilar, mahalla ko'ychilik. Bilalashib, kesishib, butashib, olib kelib, ashu qurtxonaga baylarini solib, shu qurtlarni boqamiz. Erkaklarning asosiy faoliyati tut daraxtini shoxlarini kesib, bargi katta bo'lganlarini saralashdir. Kesib, ashna chekiga olib chiqib berishadi, uni chiroyli qilib taxlab tayyorlab olamizda. Ana keyin ayollarning faoliyati boshlanadi. Bargini barkka, shoxini shoxga qilib saralaydilar. Pilla boqishning zavqi boshqacha. Shuning uchun ham 45 yildirki Hamidaxon aya ipak qurtini boqish bilan shug'ullanadi. Bu ishda unga bolalari, kelin va qo'shnilari yaqindan ko'mak berishadi. Mana bugun ham qo'shnilar hasharga chiqdilar. Mahalladagi o'zgarishlar haqida suhbatlashib, faoliyatlarini davom ettiradilar. Kesilgandan keyin ayollarning asosiy vazifasi o'sha kesib olib chiqib bergandan keyin uni chiroyli qilib so'kishga moslab taxlashadi. Daskalda bilan qirqib, chiroyli qilib o'tinini alohida qilib taxlab berishgandan keyin yigitlarimiz yana ularni teleshkalarga yuklashib, qurtxonamizga olib kelib berishadi. Tut shoxlari saralanadi. Ayaning o'g'illari saralangan shoxlarni traktorga yuklaydilar. Haydovchi esa bu tut parglarini qurtxona tomon olib keladi. Ana keyin shoxlar qurtlar turgan so'kchaylarga yoyiladi. Maqsad esa pilla qurtini oziqlantirish. Mana shunday mashaqqati bor bu sohani. Qimizqadek narsani shu 30 kun ichida shu holatga keltirish uchun
کیچلار وقتی کیسه اخلاقی می‌مس. نمی‌گه هر یک ساعت تا 20 سالش کریه بولاده. اونو یاش که گم پایت ده. حاضر منو آلدم ده به توت بوله کن. منش نودالرده. منش نکه حالات نه آلام زده. بس بولاده مای دکلاب کرکب چکام زد. شونو کرکب. سوپ چکام زد. جدیا ماین لی بلانسی بولاده ده. هر یک ساعت تا یه گن سر او تناسه آکاره. که تلاش بوده. بر موجزه ده تماشا کلیب ترسیز بخر دلیزاد چلن. پله قرطلاره کچکلیگی ده توت برگلاره مایدلنه ده. براز کتا بولگنه ده برگنه بطونه چه. پله او رای دیگن وقت شاخه بلن خمیده ی آزوکا صفت ده بیره ده. شو ماین نرسانه اینه یه او که تلاش کن سره اینه بگدیم جیچه کتا را کتا را بیرش که حرکت کلمز. حاضر بیم حالا شو نودگه توت که کوی بار سیزن بیم حالا چکه بیده. شو خالت که کلتر دیگ. بو حالت که کیگن چور بومده دیگنده بر 18 کن وقت کیتاده ده 18 کن وقت کیتاده کتا بو بولاده کیگن یعنی 8 کن 9 کن ماشنا که نودا بیم حالا نودا سبلا یشکه یتاده اگر او یاش لگی داشت نکه بیرا دیگن بوسی او استیگه چکال میده ده چکالاق کنکه کچکی نه مایده سود بلن باقلن بولار دیم اوشا سود بیرگم دیگ مایدالت توتبایلارن رسی هم ماین کلب کرکه بیرانست Oilaviy pilla yetishtirish ishiga kirishgan Hamida aya bu yilgi rejasini ortig'i bilan bajarishni niyat qilgan. Ko'proq daromad olish niyatida kechaga kunduz tinimsiz mehnat qilishmoqda. Aya bilan suhbatimiz davom etadi. Mashaqqatiga ko'z yumadilar. Shirin tashvishlari, zavqli taraflarini aytib o'tadi. Bir oyda, masalan, 1 yillik daromadingizni olasiz. Endi uning uchun ozgina bas. Bunaqa joiz bo'lsa کتا جای ده کب کنه باکسیز مثلا بر ایلی دراماتیز بیمالار کلاسیز بو تاییدن چکن بو گنگلاریم چی اوال بومیده همی دو بلگرلارمز تاییگه سولامز اوگود بولاده من نما گدر یخش ده بله من کندی در بانگه یقاده یخش گرست ده؟ یخش گره من موچه؟ هم مهنت کلاسیز مهنتیز حالی روحاتنی کورگانیزدن که گین تنیز یهیریده قلیکن نرسیز اشیزی چرایلی بولیب کتا بولیکننی کورب یعنی هم کیوزیس کنیده منگی یقاده یاش لگیم من باقی گیگم من تاشلاق تومانه ده خمیده یعنی کوبچیلیک بلکار آیده چقرده اتکن یلی 700 کلگرمدن کپراق بلک تاپشرگن بولسه بو ایلگی ریجاسه اوندن ده کپراق O'zbekiston janubidagi Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tog'lari orasida joylashgan qishloqlarda bugungacha na barq, na gaz va na mobil aloqa yoki internet bor. Ba'zi qishloqlar aholisi yaqin-yaqingacha tashqi dunyodan uzilgan holda yashab kelishgandi. Bir qishloqda esa hatto faqatgina qayiqqa yetib borish mumkin ekan. BBC'ning Toshkentdagi muxbiri Avaz Tohirov ana shu kabi baland tog'lar bag'rida joylashgan g'ayrioddiy joyga tashrif buyurdi. Qishloqning nomi Aka Kunday Juvoz. Kunday Juvozdan shu qishloq mana bu vaqtiga shu yerga juvoz bo'lgan. Ha, yaqin qo'shildi. Unda oldin yo'l yo'q edi. Shu lotka edi, lotka bo'lmasa suv qurigan paytga eshak bilan kelardi-da. Odamlar azob. Kunday Juvoz. Surxondaryoning Sariosiyo tog'lari orasida joylashgan. Bugungacha na elektr, na gaz, na mobil aloqa, na internet yetib kelmagan do'ppidek qishloq. Bu qishloq yaqin-yaqingacha tashqi dunyodan uzilgan holda o'z kunini ko'rib yashagan. Atiga 2 yil avval to'polang suv ombori tegrasidagi qoyalar portlatilib qishloqqa yo'l ochilgan. Biz aholisi bor yo'g'i 200 chog'li inson yoki 45 xonadon bo'lgan Kunday Juvozga borishni aslida rejalashtirmagan edik. Maqsadimiz shunchaki to'polang suv ombori tegralarini tomosha qilish edi. Shundan so'ng motorli katerda 40 daqiqa yoki 10 chaqirim suzgach, qarshimizda quyuq daraxtlar orasida joylashgan go'zal tabiatli, ichidan bir necha kichik soy oqib o'tuvchi mo'jaz qishloq ko'rindi. U yerda Yusuf aka bilan tanishib qoldik. Yusuf aka yaqin vaqtlargacha qishloq va tashqi dunyo o'rtasida aloqa deyarli bo'lmagani, uning ajdodlari esa bu yerlarga qanday kelib qolgani noma'lumligi haqida gapirdi. Qishloqda aholisi aka chorvadori chorva bilan. Ma'limi ma'lim bilan. Mana pistada vaqti sezoni pista bo'ladi. Bir kishi uncha katta nima emas, daromad yo'q.
شنو استیدا؟ تغلب اسکیانس. شمان شیرگا ها، اوتا بابامیس یکی اثر بگم او، اوندان آشک بگم اونو بلمیمیز بزلا. لیکن ارقاسی بزلا کتیامیز. کلین قشلاق بلن تانشتنی بگن بطون ریسپوبلیک احالیسی تطیاتگن الیکتر و گاز مسالاسی بلن باشلسک. کنده جوازگه تارخته حالی نه الیکتر، نه گاز تارتلمگن. عمر سویتسیز اوتایاتگن یوسف اکه 5 یلچه برون هر بر خاندانگه دولت تماندن. کویش پنیرلر اورناتیلگان نایتاده. 5 سالدم شو پریزیدنتیم خداگوش کرد شو نمگه چیگاندم بیاری شو کویش لی باتری بیارگم بزلا خداگوش یخشی ده. اوندان آلدن چراغ بلا تو رفته. چراغ دیگان نرسه بور بزلاگا این بزلاگا بل میمونو. چراغ چراغ. آه اوشا چراغ که یشارده. مرا 5 سالدم بیاری خداگوش کرد بر بارده این بورن روشنلیک بار. یه تا. آه خداگوش کرد. یک ساعت هم دوش برمید. وجه تمام بگن و از پنل یخشی اکلیماتری بومایده اکلیماتری وجه تمام بگن ده دیگه کیچاسی ویدیو آها کیچاسی یکسر یو بی رادیولی یو ده yaqinda tog' bag'ridan yo'l ochilgandan so'ng qishloqda mashinalar ham paydo bo'la boshlagan. Biroq hammaning ham mashina olishga qurbi yetmagani sababli odamlar oziq-ovqat g'amlab kelish uchun pastga hanuz katerda tushadi. Yo'l kira narxi 30 ming so'm. Hozir mana hozir endi mashina yo'l bo'ldi, zo'r bo'ladi. Ondan oldin qiyedi. Eşek bilan xuddi damani tayda kelardik majbur. İloj yo'q. Eşaga ha eşaklar yiqilib o'lib ketardi onalar yo'llarga. Qorda, qor bilan muzlab ketardi yo'lga oyog'i olmas edi, talab ketaverardi. Xudoga shukr bizlarda oziq-ovqat hozircha hammasi pastdan aka. Piyoz men kashkan deymiz deysizmi? Chunki yerimiz uncha normal yer yo'q-da. Mana ko'ryapsiz, hammasi toshaloq. Shuni ha dehqonchilik yo'q-da, mana yer yo'q-da, ko'ryapsiz, mana shu qishloq yer yo'q. Shuning uchun shu hamma narsamiz shu pastdan. Piyoz mi, kachka deysizmi, u sabzi deysizmi, hamma narsa shu guruch deysizmi, hamma narsa pastdan olib kelamiz. Bu yil 30 ga kirayotgan Davlat Murod yo'l muammosi sabab hayotining yarmi tog'lar orasida o'tib ketganini aytadi. Pastga aka 15 ga kirayotgan vaqtimda past tushganman, chunki sharoit yo'q edi. سومان بار بلند اتردیک لاتکم مامو را یقیده پیشکان بارستک 600 یوردیک که یاش بچه لر بار مستیک کتا بگنن که 15 کرگنن که پس کت شو بارگم برینچی مرد؟ برینچی مرد 15 فقط قیاتی شو تالگ ارسیگ اتکن بزلگه اینده بو بلی مایده چونکه شیر گیشک هم بزلده شو کتا شهرلگه اگر بارسکه او آدم زیری کشم ممکنه بزلگه اینده شیر حیات خیگم بزکو شو اول دام من خداگ شکر کریتیگ کریم ما ری خریگ اولتیگ کریم ما من شو عالی شیرگیشم ما باشکه جایی که بورسام بر بر از وطن انگیز کی میاد ده تولگان جایی انگیز کی میاد ده بو مثلا همه جای وطن میز از بیکستون پول مثال گریم وطن میز کو لکی شو تولگان جایی که کی باشه کنده همه جایی گم بردم رسی گم بردم توشکین گم بردم سمرقند گم بردم بردم لکی مقصد شو تولگان جایی که کی باشه کنده همانا کشلاق موجز بولیشی کارمی اونین از مکتب هم بار من مکتبم مکتبم زمانوی اوشا عذاب دوره شو لاتکه بلا منو شونه تشب مکتب خورگم خران مکتب خیش قلب یمان یم است پنجا بالا با قیده بیرد بار بر یلک تا بار هم بر یلک تا ها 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 اون برین سنت که این که تاده اگر خوخلاسه تو قزن سنت نک که تاده یاشتقه اکم مول با خردک بر اتستا قویمز بارده اونی با کردی که اونی هم سوتو میسو اکل اویلنش که میسو توی پوی خلش که سوتو شون اکل اردیک اکین شو ایچکی با کردی مال پای حیلا بیردیک اوتو اپ کلردیک اویگه اکا شو بله حیات اوتو کتی افتا اکا شو که این سوان بارگه بر تورتا بیشتا بله اولایمز بسول بر کلو ایکی کلو شونی سوتو شونی نیدستم حیات قلو بیردیک اکا شکر قلو آز نمیش بلن شکر نمیسیم حاضر اکه مینام بر شو سوان بارده بلک اولا من هر کم مثال بر کلا ایکی کلا بر آیگه بر یار میلیون شونه پول اشتای من شو بوشو بلن بلو چکنه باقی بیرو بزرگه سو تامیز پستگه خریدار بار ها پستگه بر کشه مثال اوش سلوائی لگه آدم لگه مثال اوب گیرد کن آدم لگه سو تامیز تریکچیلیک تشویشه قدم یه چکین بولگن بو کشلاک ارککلارنه هم مهنت مهاجرلارگه ایلانتره باشلگن شهرگه اندی کش تشردیگ تورسیده من مثال گیم توشکین شهرگه بر ایش پایت که من ایش بران ایش لردیگه اون وقت که تردیگ آش مونده ایسیگه کت مسید ایش کم بران میشه ایش بانه ضرور که بولده من مقصد باروب ایش لب
ustachilik qilib kelardik. Bir oy, ikki oy shunday qilib kelardik. Buni hozir Rossiyaga boribdi ballar yarimi. Xayr, borib ishlab kelyapti-da ro'zg'ori uchun. Bo'ladi, endi shirab yuribmiz, endi ota bobolarimizdan qolgan qishloq endi shukr qilib yashayveramiz. Har kimga o'zini qishlog'i o'ziga aziz bo'ladi. O'ziga xohlaymiz misol yashab yana 100 yillab xudo endi umr bergancha yashab yurishga. Intilishchi, masalan, o'zingizda bir intilish bo'lmaganmi shaharga ko'chib ketish? Ha, unaqaga aka ish joyi kamroq aka. Nima desan, pul soati kam. Nima desam, mablag'imiz yetolmaydi aka. Shu pul borbach odamlar ko'chib ketgan. Shu qolganimiz 45 xo'ja yashaymiz. Hammamiz nima desam aka, kambag'al xalq, boy xalq emas. Shu aran shu nonimizni topib yeb yuribmiz. Unaqa misol kreditga o'y pey olish unaqasiga qurbingiz yetmaydi. Uylarni ham faqat o'zingizlarning kuchingiz bilan qurasizlar. Ha, ha. Shuna, shuna. A shu tosh bilan aka, yog'och bilan loy bir loyshvoq shuna quramiz. Unaqa sharoitlar yo'q. Siz aytganda pastda olib kelib har xil narsalarni qurish unaqa sharoitlar yo'q aka. Qishoqda bolalari aka sportni xohlaydi. Sharoit kamroq bizaga. Biz sport zal bo'lsa juda hamma xursand bo'ladi. Keyin svyaz aloqasi yo'q bizaga. To'k masalasi sal qiyinroq aka bizaga. Voleybolga bor rayonga birinchi o'yinni olib keldi. Voleybol stadioni bor. O'ynaydi bachalar, chiroyli o'ynaydi, lekin hammasi xohlaydi misol bu boksyor bo'lishdi, kartes bo'lishdi, olishchi misol bir har xil yo'lanishga mashq qilishni xohlaydi-yu, sharoit yo'q. Chunki bizni bachalar ob havosi toza, o'ziga yarasha to'g'ri misol havoga yurgan, chiroyli yeb yurgan, o'ziga yarasha o'zini toza misol sog'lom his qiladi. Hammamiz xudoga shukr, qishlog'imiz uncha kasal emas, hammasi sog'lom, yaxshi-yu. Sharoitlar bo'lsa yana juda yaxshi bo'lardi. Svet ham asosiy narsa, mana shu tok keladi deb o'shanga ham hozir mana bir 3 kishi rayondan kelganmi yoki boshqa joydan kelganmi aytyapti, quyoshli batareya olib kelamiz deyapti. Bu to tok kelgancha deyapti. Qachon endi bilmayman, shu harakat qilamiz dedi oblas hokimi. Oblas hokimi yaqinga kelib ketdi, bir kun bo'ldi. Harakat qilamiz, rayon hokimi kelib ketdi. Harakat qilamiz degan edi, endi bilmayman aka u qachon keladi, u katalab biladi uni. To'y tomoshalar qanaqa bo'ladi aka? To'ylar yaxshi, normal bo'ladi. Shu chiroyli bo'ladi, o'tadi. Mana yerga joy tayyorlatardi. Qo'shiqchilarni olib keladi mana shu yerga. Abqot paqotini beradi shu pastdan. To'y bo'ladi. Aholisi ochiq ko'ngil, mehmondo'st, tabiati esa nihoyatda go'zal hamda o'z sofligini saqlab qola olgan bu qishloq ilk bor kelgan odam ko'ziga o'ziga katta turistlar oqimini jalb qila oladigan salohiyatga ega ekandek ko'rinadi. Masalan, bu joyni turizm qishlog'iga aylantirish nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Sharoit qilish kerak. Birinchi sharoitda bunga. Sharoit qilish kerak. Aynan. Joy tayyorlash kerak, dashi qilish kerak. Ular uchun yotadigan joy qilish kerak. O'shanday qilish kerak. Masalan, puldor qiladi buni. Qishloq aholisi ichida shu narsaga bir harakat qilib ko'rgan yoki shu narsa haqida o'ylaganlar bormi? Yo'q, hali yo'q. To'g'risida. Hali yo'q. Hali qishloq aytayapmanki, hali uncha rivojlanmaganda. Hali yo'q unaqa narsalar, yo'q, boy yo'q, puldor yo'q. Puldor bo'lsa, bu pullarning ishi bo'ladi-da aka. Bir joyda dash qiladi, ko'pchilik kelib ketaveradi. Buni bilasiz. Puli yo'q odam qila olmaydi buni. Kelajakka aka, reja bor. Misol, biz ham orzu havas qilamiz aka. Misol, sharoit bo'lsa, bir chaqir katta qilsak, endi o'zimiz hech narsa bo'lmadik, bir xudo deymizki, bir bolamiz o'qitsak, bir katta ishlarga ishlasa, bir davlatni xizmatini qilsa, bu yo sportchi bir boksyor men bir kartes men bir olishchi men bir palvon bo'lsa bir havas qilib yuramiz shu bilan. Shuni endi qiziqib o'zimiz hech tuzga kirdik, endi shu bir chaqani boqib hayot shu aka. Kunda Jovuz qishlog'iga sayohat bilan bugungi O'zbek merosi dasturi ham o'z nihoyasiga yetdi. Omon qolinglar.